Avvalambor prezidentimizga rahmat. Mablag'lar ajratilib, qishloq vrachlik punkti va mahalla binosi yangitdan qurib bitkazildi. Bu faqatgina xalqimiz uchun, mana shu yerda o'tirgan yashayotgan fuqarolarimiz uchun xizmat qiladi. Chiroyli bino. Endi ishlash kerak bu. Bugünkü sizlarga yaratib bergan sharoitdan unli foydalanib, vijdonan xizmat qilishdan charchamaydi. Salomat bo'ling. Bolalar bilan borib kelishga ham qiynalardi, juda uzoqda, yomg'irli kunlar, qorli kunlarda. Transport bo'lmasdi, ko'pincha borishda ham qiynalardi, juda uzoqda edi. Ham sharoitlar hozir yaxshi ko'rganmiz. Hamma narsani prezidentimiz qilyapti. Bizlar shu prezidentimizni joylardagi vakilimiz. Endi bunga loyiq bo'lib doktorlarimizdan ishlash kerak.